Assalomu alaykum hammaga. Farg'ona shahriga Rosvik 62 New балансировка mizdan chiqarib yuboryapmiz. Балансировка miz полный avtomat. Yangilangan versiyasi. 1 yil garantiyasi bor. Kelishtirib, скидочный narxlarda qilib beryapmiz. Akalar ham, xudo xohlasa, internetda reklamalarimizni ko'rgan ekan. Shularga qiziqib kelib olib ketishyapti. Bizning manzil Andijon, Bog'ishamol запчасть bozori. Rosvik uskunalari bo'yicha hamma instrumentlar, подъёмный lari, домкрат lari, балансировка, шиномонтаж larini скидка e'lon qilingan. Batafsil bizga telefon qilsanglar, tushuntirib beramiz. Kelishtirib, arzon narxlarda qilib beramiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, mana kechasi-yu kunduzi xizmatdamiz. Kelishtirib, arzon narxlarda qilib beramiz. Pastda nomerlarimizni qoldiramiz. Bizda доставка, установка xizmatlari ham bor. Kelishuvga asosan. Xudo xohlasa, do'konimizda kutib qolamiz sizlarni.